Assalomu alaykum hammaga. Bugun Jetour X70 Plus mashinamizni, nasib bo'lsa, xudo xohlasa, mana мягкий комфорт amortizatorlardan qo'ydik. Yumshog'idan bu. Заказ ga kelgan stabilizator стойка larni yangi qo'ydik. Шаровой lar yangi bo'ldi. Mana сайлентблок lar, Merc сайлентблок qoqildi bunga. Так, agar kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ходовой yumshoq qilmoqchi bo'lsa, telefon qilib kelaverasizlar. Так, manzil Samarqand shahar. Mana bu tomoni ham. Mana amortizator, yangi amortizator. Stabilizator стойка, шаровой, сайлентблок. Mana bu o'zini жесткий amortizatorlari. Chery Jetourda hammasida жесткий bo'ladi amortizatori. Agar kimga yumshoq amortizator kerak bo'lsa, telefon qilib kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.